Assalomu Mumbai, Davlat Ro'ziyev kanaliga xush kelibsizlar. Bugungi bizani YouTube'ga birinchi challenge videomiz. Qancha ko'p bilsang, shuncha ko'p pul yutasan degan challenge. Bizani ishtirokchilarimiz ko'rib turganlaringizdek, bugungi challenge videomiz shartlari bilan tanishtirib o'taman man sizlarni. 30 sekund vaqt beraman va turli xil narsalar bo'ladi. O'sha turli xil narsalardan bitta-bitta berib boraman sizlar. Sizlar o'sha 30 soniya davomida kim ko'p aytishi. Masalan, san 10 ta deysan, siz 15 ta deysiz, san 20 ta deysan, bu kishi ishonmayman desalar, san o'sha 20 tani aytishingga to'g'ri keladi 30 soniya davomida. Tushundinglar shartlarni? Sizlar qolganini video davomiga ko'rib borasizlar. Go! Demak, shartlar bilan tanishib olgan bo'lsanglar, birinchisini o'qib eshittiraman. Tayyormisizlar? Ha, yutganga nimadir yo'qmi? Yutganga ham bir narsa bor. Yutganga ham pul mukofoti qo'yganman. 100 ming so'm pul. Ho. Ana shu uchun o'ynaysizlar. Birinchi toifa bizga sabzavotlar. Kim nechta aytadi? Qani boshlagan? 8 ta. 9 ta. 9 ta. 11 ta. 11 ta ekan. 11 ta ishonmayman lekin. Ketdi, ishonmadi. 11 ta ayta olasanmi yo'qmi? O'zingga nima? Сомнение bormi o'zingga? Yo'q, aytolmayman. Давай, boshla bo'lmasa. Давай. Ye, to'xta, vaqt bosaverman, ketdi. Uzr. 1 2 3 ketdi. Pomidor, bodring, чеснок, shalg'am, sabzi, karam. Karam aytilmadimi? Yo'q. Ketdi. Ovqatga nima solaylik? Bo'ldi, u ish tugadi. Guruch solaydi ovqatga. Mastava. Osh. Ketdi. 10 sekund vaqt. Sabzi Sabzi aytildi. aytildimi? Ya, 2 sabzida bu. Ha, ketdi. Sariq sabzi. Bo'ldi, 6 ta aytding. Bo'ldi. San o'sha o'yindan chetlatilding. O'sha. O'yindan chetlatilding. Bo'ldi. Sariq sabzida. Demak, 6 ta Asilbek aytdi va siz bir ochkon qo'lga kiritdingiz. Men ikkinchi toifani aytaman sizlarga. U xullas o'g'il bolalar hammasi yaxshi ko'radigan va biladigan, u menimcha easy ayta olasizlar, futbol o'yinchilari. Tayyormisizlar? Kim? Tayyor. Kim boshlaydi? Nechta? 11 ta. 11 ta, 5 ta. 15 ta, 16 ta. 16 ta. 18 ta aytadi. Xo'p, 18 ta ekan. 19 ta ekan bo'lsa. Ishonmayman. 19 yarim ta demadi endi. Ketdi. Bo'ldi. 19 ta bo'ldimi? 19 ta Ishonmayman. bo'ldi. 19 ta bo'ldi, azizlar. Demak, Asilbek ishonmayman dedi. 19 ta Muhandan kutib qolamiz. Давай, ketdi. 1 2 3 ketdi. Messi, Neymar, Pele, Maradona, Ronaldo, Marcelo, 70 ta aytdi elamasında ye. Marcelo, Ramos, Pique, Pepe, Varan, Puyol, Ter Stegen, Courtois, Lunin, Vinicius, Mbappe, Arda Güler, Jude Bellingham, Eder Militao, Rudiger, Hausen, Carreras, har xil yana o'yinchilar bor. Bo'ldi. Keyingi Realni o'yini ham mana shu o'yinchilar tushadi demadizda. Bari Realni o'yinchilar sanaldi. Xo'p, Va hokazo ketaveradi. Xo'p, 22 tami, 23 ta aytildi. Demak, nechta? 19 tadan boshlaymiz. Bo'ldi. Demak, sizga yana 1 ball ochko va senga har doimgidek 0. 0 ko'cha. San Yaxshi ot keyin chopar. yaxshi ot umuman chopmaysan san. Tayyor bo'lsanglar, men uchinchisini o'qiyman Xo'p, yoki aytaman. Ayting. Demak, qaranglar. Bizga uchinchisi davlatlar. Go. Tayyormisizlar? Aha. Davlatlar kim boshlaydi? Qani nechta? 10 ta aytaylik. 10 ta. 11 ta ekan bo'lsa. 11 ta ekan. 13 ta. Ishonmay ekanman, 13 ta. 13 ta ishonmayman dedi Muhan. Demak, 13 tani 1 2 3 ketdi. Hindiston, O'zbekiston, sakrashlar ko'rasizlar. Rossiya, Bo'l, to'xtadi ya. Yo. Dubay, Dubay, u Burj Xalifa. Hindiston, Hindiston aytildi. Xitoy ekan Xitoy. bo'lmasa. Xo'p. Nahotki davlatlar 13 ta o'zi, 13 ta. Markaziy Osiyo davlatlari. Go, go. Ket. Ha, bu degani bu. Geografiyadan yo'q-da. A, geografiya. Ketdi. Bo'ldi, mana Bo'ldi. yana yutqazuvdan Nechta? bo'ladi. 5 tami? Ha, 5 ta. 11 ta deyiluvdan o'zi. 13 ta edi. 13 ta edim. Ukajon, sen tortmayapsan. Sen o'zi kanalga ham tortmayapsan. Sen nimaga o'zingni ham tortmayapsan? Yo'g'ol beradi. Давай, keyingisi to'rtinchisini o'qiyman sizlarga. Tayyormisizlar? Demak, sizga 3 ochko bo'ldi. San, ukajon, senga bitta eslatib qo'ymasam bo'lmaydi. San чё-то sal Bo'lmayapsan sen. Mana uni bilgin san. Ya mana uni quvvatini bilgin. Vo. Endi o'ynaman. Bo'ldi, ketdi. Ketdi. To'rtinchisini mana shu yerga qo'yib qo'yay desam, qandaydir tortmayapsan-da. Xo'p, to'rtinchisini sizlar sal qiyinroq bo'ladi, to'g'risi, o'g'il bolalar. To'rtinchisi salatlar. Da. Bahor salat bitta ayta olaman. Bitta, Bitta? Ha. Ikkita mayli. Ikkita, Uchta. Uchta. O'ylab olish yo'q, o'ylab olish Yo'q yo'q. bo'lsa to'rtta mayli. To'rtta. Nima ko'tarmayapsizlar? Beshta. 3, 2, Beshta. Yo'q, bo'ldi. Man ishonmayapman. Bo'ldi, 5 ta ishonmayman dedilar. San 5 ta aytgin, mana unga qaragin san. Qarab ol. Qara, ukajon. Qara bunga. Ketdi. Vaqtni bosaman. 1, 2, 3, ketdi. Bahor salat, olivia, pomidor salat. Pomidor salatni nomi. Ha, pomidor salat. Yo'q, nomi yo'q. Nomini Nomi. aytish kerak. Bo'lmasa boshqasi. Boshqa, давай, давай, boshqa, давай. Shu bahor salat, olivia bo'ldi. Давай, давай, давай. Sezar. Caesar. Caesar. Xo'p. Makedonskiy nima deydi? Bo'ldi. Gerakl. Bo'ldi. Chim, Mana chim, pim, pim. 29 99. Ukajon, 1 0 Nol. 1. Aytaydim shunga. Aytish kerak, Ikkita aytaydim, da. Ketdi. Demak, yana yutqizding. To'rt ochko. 4 ochko bo'ldi. Xo'p, keyingisini yana o'qib eshittiraman. Tayyormisizlar? Go. Aniqmi? Aniq. Bu safar sizlarga qiyin bo'ladi. Ketdi. Keyingisi futbol klublari. Oson. Bu ham oson. Shunaqa. Kim boshlaydi? Beshta mana. 5 ta futbol klubi. Yettita. 7 ta. Ha, mayli, sakkizta ekan bo'lmasa. 8 ta. To'qqizta. 9 ta. Aldaysan, Sardor. Nima? 10 ta mayli. 10 ta. 11 ta. Xo'sh. 12 ta mayli. Hop. 12. 15 ta ekan. 15 ta. Давай, ishonma ekanman. Bo'ldi, 15 ta. ishonmayman illa 15 ta aytasan sen. Demak, men vaqtga qo'yaman. 1 Rasvo. Bir paxtakor ketdi. Ya, u terma jamoa klub emas, katta. O'zbekiston terma jamoa. Ha, O'zbekiston terma jamoa. Да, to'g'ri. O'zbekiston, yo, O'zbekiston, Portugaliya, Ispaniya demaysan. Davlatlar Terma jamoa. Ularni aytib ketasan. U san Real Madrid, Barselona, Paxtakorlar. Paxtakorlar kiradi. Masalan, Ha, bo'l, Jamila, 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 sekunddan keyin aytasan. Ketdi. 1, 2, 3, ketdi. Ha. Nasaf, Paxtakor, Barselona, Real, Inter, Miami. Inter Miami. Olti, olti, olti. Hop. Atletika Madrid, keyin Bo'ldi, o'chding, ha, uka. Neftchi, Neftchi, Qizilqum, Qizilqum, Qizilqum. Batosh nima deydi? Ketdi, ketdi. Yo, aytinglar. 5 kun. Tezlashtir, tezlashtir. Давай, ko'cha 9 ta. vaqti olmadi. 9 ta bo'ldi. Milan, Atletico Bo'ldi. Bilbao, Real Sanga Sociedad. 1,5 sekund qo'shib ham berdim senga. Bro, 65. 5. 15 qara ketib qoldi. 5 0. Men 6-toifani o'qib eshittiraman sizlarga. 6-toifa sal qiyinroq lekin. Mebellar. Kim boshlaydi? 4 ta. 4 ta. 5 ta, 6 ta. 6 ta. 7 ta. Ishonish qiyin, ammo ishonmayman. Ishonmayman, bo'ldi. Birdan ishonmayman dedilar. San 7 ta aytgan, qara lekin. Aytolmayman lekin. 7 ta aytgan, Yana qara yaxshi ot lekin. keyin chopmaylik. Ha, u kerak emas. Ketdi. Go. Stol, stul, xontaxta, keyin divan, kreslo, kravat, стенка, shkaf. A, shkaf bilan стенка bittaman. Bittami? Стенка ni tushunmadim to'g'risi. Shkaf bo'pti, ketdi. Ya, hop. Yettita bo'ldi lekin omon. Yettita bo'ldi, bitta. Mayli. Ha, mayli, endi mayli. Bo'p, yettitaga to'xtadi va san o'sha yettita degding, aytding. Demak, 5-1. 1. Yaxshi hisob bo'ldi. Ketdi. Sakkizinchi toifani o'qib eshittiraman sizlarga. Sakkizinchi toifa blogerlar. Да. Kim nechta ayta oladi? 4. 15 ta. 10. 15 ta. Blogerki. To'rttadan 15 ta ketdi. 16 ta. Xo'p, Ishonmayman. Bo'ldi. Bo'ldi. Bu logika-da, bu kattaroq aytib, siz bitta ko'paytsangiz, man. Logika bilan hozir 17 ta aytadilar, ketdik. Давай. Demak, vaqtni boshlayman. 1, 2, 3, go. Big Wines, Abdurahmon Fozilov, keyin Husanov. Husanov blogermi endi? Yo'q, Husanov futbolchi. Avval, Murod Buxarskiy, Gulsuz Kapak, Majid TV, ano, Big, ana yana Uski Wine, Uski Wine u ketdi. Senator, Hop. Yakuza, Aslanboy, Skilo ZB, Javohir 18. Pabgirlar ketdik bu yoqqa. Bo'ldi, tugadi Yo'q, vaqt. ular o'tib ketdi. blogerki. Vaqt o'tib ketdi-da, pabgirlar blogerlar hisoblanadimi shunda hozir? Да. Ha, baribir 11 ta aytdi hisoblansa. Aytasiz nimalarga oxirigacha ketasiz. Vaqt tugab bo'ldi. Vaqt 33:71 Bir bo'ldi. 38 lekin avval. 11 ta aytdi. Demak, mayli, pabgirlarni ham blogerlar hisobiga o'tkazamiz va 11 ta aytganingiz bilan baribir ham yutqazdingiz. Hisob 5-2. Demak, bizga 9-toifa ishtirokchilar tayyor bo'lsa, 9-toifani o'qib eshittiraman sizlarga. Tayyormisizlar? Tayyormiz. Sal qiyinroq lekin. Tayyor. Demak, 9-toifa bizaga otishma o'yinlar. Tushundinglar? Otishma o'yinlar. Prям boyagi nima emas. Zumalar kirmaydi. Zuma, Tetris, nimalar kirmaydi. Kirmaydi. Ketdi. Vaqtni qo'yaman. Kim nechta ayta oladi? Ikkita, Uchta. Uchta, 4 ta. To'rtta. Prям man 49 ta aytgan bo'lardim. Beshta. Beshta. Ishon. Ishonmayman. Birdan ishonmayman deyildi. Ko'rib turganlaringizdek, Asilbek beshta aytadi. Счёт 5-2, eslatib o'taman. Va vaqtni bosaman, tayyormisan? U оружие li anavlar. Оружие li otishma o'yinlar. O'ynaysan-ki. Bo'ldi. Ketdi. 1, 2, 3, ketdi. Counter, Counter, PUBG, PUBG, CSGO. CSGO. Shu uchalasini o'ynaganmanda faqat. Aha. CSGO o'ynamagansan. Давай, давай, давай. Ketdi. World War. World War, dunyo urushi ketdi. Call of Duty. Call of Duty 5 ta bo'ldi. Uzr, azizlar. Vaqtimiz bo'lib qoldi shu bilan. Hop, voy. Va 30 sekund vaqt bo'ldi va 30 sekundda 5 ta aytding. Beshta. Aytding 5 ta, uddalading, ilashib qolding. Bizada hisob 5 3. San tobora yaqinlashyapsan va bizda 10-toifa. 10-toifa qiyin bo'ladi. 10-toifa qizlarni bo'yanadigan narsalar. Уже почти bilmaymiz desa ham bo'ladi bu nimani. Nolta ayta olaman. Tur, to'xtab tur. Xo'p, demak, nimani aytishlaringiz kerak bo'lganini bilib olgan bo'lsanglar, boshlaymiz. Nechta? Kim? Bitta. Bitta. Uchta. Uchta. To'rtta. To'rtta. Yo'q, ishonmayman. Ishonmayman. Xo'p, to'rttaga ishonmayman dedilar va Asilbekdan to'rtta ko'ramiz. Demak, tayyor bo'lsang, men vaqtni bosaman. Tayyormisan? Tayyorman. Bo'ldi, ketdi. O'ylab olib. 1, 2, 3, ketdi. Pomada. Xo'p. Qalam ham kiradimi? Qalam Ha. qayerga? Otini ayt. Nima uchun? No, qoshni qoraytirishga qalam bo'ladiki. Bo'pti, manimcha. qosh qoyaytirishga qaram. Ha, Bo'pti, manimcha. qosh qoyaytirishga qaram. Ha. Nima deydi, bilmayman. Ketdi. Shu qalamda. Qalam. Keyin tush. Tush. Pomada, qalam, tush, keyin lak bor. Lak. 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 Yaxshi. Да, pudra. Pudra kirmaydi, aytildi. Yana biron marta shu aytib yordam bersangiz, sizdan minus ball qilishga majbur bo'laman. Buni ham eslatib qo'yay. Demak, sen to'rtta aytding. To'rtta deding o'zi. Ne? To'rtta deding, vaqtni bosganman. To'rttani aytding va beshinchi hisob. Demak, bizda oxirgi toifa. Agar yutsang 5 u 5 bo'ladi va bitta toifa qo'shiladi. Agar yutqizsang 6 u 4 bo'ladi. Shu bilan 100 ming pul Muhammedniki bo'ladi. Demak, ko'rib turganlaringdek hisob bizda. Va xuddi shu vaqtda videoni oxirigacha ko'rib, aslida nima bo'lganini ko'ringlar. Bizada 11-toifa kulminatsion nuqta va o'yinni hal qiladigan toifa. Tayyormisizlar? Tayyor. Tayyor, tayyor. Demak, men u toifani aytaman. Mashina emblemalari, markalar ya'ni. Tayyor bo'lsanglar, kim nechta ayta oladi? Uchta. 3ta, Beshta. Beshta. Bilsam kerak. Oltita. 6ta Yettita. Va shu yo'sinda men uxlashni davom etaman. Sakkizta. Ishonmayman. Ishonmayman. 8 taga ishonmaysan, to'g'rimi? Demak, 8 ta yo aytasiz yoki bu yutadi. Qaytasiz. Yoki qaytasiz uyga. Uyga bepul qaytasiz. Uyga bepul qaytasiz. Yoki aytasiz yoki 100 ming pulsiz qaytasiz. Demak, biza vaqtni bosaman, tayyormisiz? Tayyor. Go. 1 2 3 ket. Chevrolet, Toyota, Ferrari, Ford, Ferrari? Ferrari, Bo. Ford, Ford. BMW, Mercedes, BMW, Mercedes, Bugatti, Bugatti, Bentley, Bentley, Pagani, Pagani, Koenigsegg, Koenigsegg Muncha ko'p Va bor. vaqt bo'ldi. O'zim bilmaganman. Audi ham bor ozida. Audi, ha. Xo'p, nechta bo'ldi? Sakkizta. 12 tami bo'ldi? 12 tami Sakkizta. aytasiz. Baraka bo'luvdi. Baraka Baraka bo'luvdi. bo'luvdi. 8 ta baraka bo'luvdi. Demak, siz 12 ta aytdingiz. O'z-o'zidan ma'lum, Muhan g'olib va 100 ming pulni topshiramiz. Sen keyingi challengelarga qattiq tayyorlanmasang bo'lmaydi. Demak, biz videoni yakunlaymiz. Keyingi videolar chiqishi uchun bizani obuna bo'lib, bizga obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab, layklarni bosib, поддержка qilsanglar, biza harakatdan to'xtamaymiz va bizani challengeimiz tugadi. Tugadi deyapman. Xayrlash ya. Xayr. Hammalar sog' salomat bo'linglar.